Assalomu alaykum, yaxshimisiz? Sen tarantas bilan tashlab berasiz? 40 ming so'm beraveraymi? Voy voy, arzonroq aytavering. Benzinda yuribmisiz? Benzin hozir gazdaylik, benzin qimmatlab ketdi. Voy, yaxshi, rahmat. 14 17 ga telefon uraylik. 14 17 ni arzon demadilar. Ha, o'yna yesam keladi ekan. 18 ming so'm bo'ldi deb, 18 200 so'm bo'libdi. Mana do'stlar, ko'rib turganingizdek 1417 uchar taksimiz kunu tun havoni sovuqligiga qaramasdan mijozlarimizni xizmatini qilib kelishmoqda. Demak do'stlar, har doim 1417 sizlarni qulayliklaringizni o'ylab keladi. Tanlovda adashmanglar, 1417 har doim sizlar bilan birga. Sog' bo'linglar, omon bo'linglar.